Assalomu alaykum qadrli musulmon birodarim. Bugun siz bilan yangi bir tush ta'birini ko'rib chiqamiz. Mening YouTube kanalimga shunday bir qo'rqinchli izoh keldi. Buni eshiting. Assalomu alaykum. Meni tushimga xolamni o'lgan qizi kirdi. U pichoqlanib o'ldirilgan edi. Qonga belangan holda keldi. Oldimga qo'lida katta pichog'i bor edi. Oradan meni o'ldirmoqchi bo'ldi. Keyin esa o'z onasini o'ldirmoqchi bo'ldi. Nega onam meni orqamdan yig'laydi? Nega qizim deb erkalaydi deb onasiga qattiq tashlanib qoldi. Men zo'rg'a uni ushlab qoldim. Uning ta'biri qanday bo'ladi deb yozishibdi. Ko'rib turganingizdek bu aslida bir qo'rqinchli bosinqiragan tush. Endi men qilgan ta'birni eshiting. Bu tushdan aslida qo'rqish kerak emas, balki-da undan ma'no izlash kerak. Ma'no shundaki, u marhum hayotdagi qarindoshlarining oldiga kelib ularni ogohlantiryapti. Chunki ular marhum o'lganidan so'ng uni orqasidan juda ham ko'p yig'lagan, haddan ziyod yig'lab faryod qilgan kishilar aslida marhumga ozor berayotgan bo'ladi. Marhumga ko'z yosh kerak bo'lmaydi do'stlar. Marhumga bizdan bu dunyoda faqat duo, sadaqa, ehson, xayr-ehson kerak bo'ladi. Mana shuning uchun ham marhum biron kishi vafot etgandan so'ng uni ortidan yig'lash kerak emas. Aksincha, ularning haqqiga har kuni duo qilish kerak, Qur'on xatm qilish kerak va shunaqa narsalarni qilish kerak. Bo'lmasa xuddi shunday sizning tushingizga kirib ular qo'rqitib qo'yishi ham mumkin do'stlar. Aytganimdek, bu tushdan qo'rqish kerak emas, faqat yaxshilikka yo'yish kerak. Va mana shunaqa tush ko'rgan kishilarga yana bir bor aytaman. Marhumning haqqiga duo qilinglar, Qur'on xatm qilinglar va ularning haqqiga xayr-ehsonlar qilinglar. Shundagina ular qabrda tinch yotadi va oxiratda inshaalloh Allohning izni bilan obod bo'ladi. Hozircha shular edi do'stlar. Albatta video manfaatli bo'lgan bo'lsa bir dona like va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Chunki hali tush ta'birlarimiz oldinda. Siz ham o'zingizning tushingizni izohlarda yozib qoldiring, albatta ularga ham javob beraman.